Oldin o'qib beray shuni. Ketdik. Oldin o'qib o'ramiz, keyin ketadi. Muddatidan ilgari natijaga erishgan yaxshimi yoki o'z vaqtida bo'lganimi? Qoidalar buzish uchun yaratilganmi? Savatdagi shirin va butun olmalarga chirigan olmani qo'shilishidan chirigan olmaning tuzalishini kutamizmi yoki sog'lom olmalarning buzilishinimi? Ko'p narsalar ta'sir ostida bo'lganimizdanmi deb o'ylab qoldim. Omma effekti deyishadi-ku. Atrofingdagilar sportchi bo'lsa, sport bilan shug'ullanishing, mashina haydash yoki dindor bo'lsa yoki kitobxon bo'lsa, ularning ta'siri ostida ko'p qiziqishlarga sabab bo'ladi. Maqsadingni aniq bo'lsa, real, rejali, muddatli bo'lsa, xohishing kuchli bo'lsa va uni amalga oshirish uchun boshqa variant bo'lmasa, deylik o'sha kemalarni yoqib yuboring degandek bo'lsa, uni qanday amalga oshirishni ko'ra olsang, menimcha inshaalloh albatta amalga oshadi. Noma'lum mavhumlikdan ko'ra ravshan ko'ringan yo'ldan maqsadga borish osonroq. Kelajak mavhum, ammo u endi o'tmishdagidek bo'lishiga kafolat yo'q. Natija omad kelib yaxshi ham bo'lishi mumkin, yomon ham bo'lishi mumkin. Agar omma orasida, omma ta'sirida bo'lsang, avtopilot rejimida yashayversang, kunlaring ikki tomchi suvdek bir xil bo'lib o'taveradi. O'zingga foydasiz zararni keltirib chiqarishga sabab bo'ladigan qarorlardan aksincha o'zingga foydali maqsadingni amalga oshirishing uchun nima qilishing kerak? Tanlov, shaxsiy fikrga asoslangan tanlov. Bu iroda deyiladi. O'zing uchun zararli narsalardan tiyilish va foydali narsalarni davomiy qilishdandir. Yaqin 3 yilda sizni qiynab kelayotgan muammolar agar hali ham qiynayotgan bo'lsa, aniq nimadir xato ketyapti. Vaqt o'tib ketaveradi. Agar shu og'ir mashaqqatlarni maqsading uchun sevmasang, shunchaki ta'sir ostida umringni o'tkazaversang, bir kun hammasi tugaydi. Har bir tugash yangi boshlanishdir deganlaridek, ortga qaraganingda faqat afsuslanasan. Bu afsus faqat ortda emas, ko'z oldingda o'z natijasini ko'rsatadi. Endi ortga yo'l yo'q, lekin oldinga, ya'ni hozir zo'r imkoniyating bor. Oldinga yo'l bor. Hayot to'lqinlarida qaysi toshga urilarkinman deb oqib yurishdan balki shturvalni qo'lga olib, maqsad tomon olg'a borgan yaxshiroqdir. Odamlarni o'zgartirishga urinishdan o'zimizni o'zgartirganimiz o'zimiz uchun foydaliroqdir. Kitoblarni o'qishdan maqsad ham shaxsiy fikrga ega bo'lish, hayotda maqsadni amalga oshirish, o'zini o'zgartirish, sodir etgan xatti-harakatlarga nisbatan shaxsiy javobgarlikni bo'yniga olishga yordam beradigan namunalardir. Misol sifatida Azizxonni qilmishi ko'rishimiz mumkin. Uning qilmishi sevgan qizini to'ydan olib qochdi, uydan ketdi, kanal qurilishida o'zini ko'rsatishni tanladi. Oxirida sevgani o'limiga sabab bo'ldi. Kitobxon yozuvchi aytadiki, shunday qilsang, shunday natija hosil bo'ladi, deydi. Uni o'qigan kitobxonni qiynalishi kerak. Qahramon o'rnida bo'lganda nima qilgan bo'larding? Qanday qilib bu vaziyatdan chiqarding deb o'ziga o'zi javob berishi kerak. Bu kitobdagi vaziyatni o'zgartirish imkoni yo'q, lekin oldingdagi muammolarni hal qilishing mumkin. Xulosa sifatida shaxsiy qaror qabul qil, maqsadlaringni amalga oshir, odamlarni emas, o'zingni o'zgartir. Tamom.
deb shularni yozibman bugun. Bugungi o'sha video chiqishidan asosiy maqsad qisqacha qilib tushuntirib beraman. Ya'ni maqsadingni aniq ravshan ko'ra bilsang, unga yetishing osonroq bo'ladi degan fikrda men. Xo'p, tasavvur qiling, tumandasiz va maqsadingiz bor, qayerdaligini aniqlasiz. Uyga ketyapsiz, ko'chadasiz, tumandasiz va uyingiz qayerdaligini juda yaxshi bilasiz, lekin borishingiz juda ham qiyinlashib ketadi. Ya'ni tumanda mashinada 100 da keta olmaysiz. Misol uchun, jentrda ketyapsiz, uyga ketyapsiz, deylik 30-50 kilometr masofa bor. Shu masofani siz qanday bosib o'tasiz? Albatta, jentrda bo'lsangiz ham yoki bo'lmasa Bugatti'da bo'lsangiz ham sekin borib yetib borasiz. Deylik, agar havo quyoshli bo'lib turadigan bo'lsa, tiniq bo'lib turadigan bo'lsa, tekis asfalt bo'lib turadigan bo'lsa, yo'lda hech kim yo'q bo'ladigan bo'lsa, qancha daqiqada yetib borasiz? Birinchisida albatta sekinroq yetib borasiz. Ikkinchisida birinchisiga nisbatan 10 barobar yoki 20 barobar tezroq borishingiz ham mumkin. Xo'p, endi bu yerda nima demoqchi? Pavel Andreevda. Shuningdek, bu o'qigan holatda meni shaxsiy fikrim sifatida qaraydigan bo'lsak, albatta bu yerda omma effektidan chiqib turib, shaxsiy tavakkal asosida, shaxsiy qarorlar bilan maqsadga erishish kerak degan fikrni olg'a surmoqchiman. Ya'ni qanday? Hammamizga ma'lum, o'sha bizning tengqurlarimizda yoki bo'lmasam bugungi dunyoda qaraydigan bo'lsak, ko'pchilik shaxslar, ba'zi bir shaxslar muddatidan ilgari natijalarga erishib tashlayapti. Ya'ni soddaroq qilib, mana yaqqol misol sifatida o'sha Camp Nou'dagi yosh javohir Lamin Yamalni ko'rishingiz ham mumkin. Ya'ni yoshiga nisbatan juda ham katta futbolchilarni xususiyatini ko'rsatib o'tyapti. Bunga sabab nima? Bunga sabab u omma effekti bilan qolib ketmaganligi. Ya'ni omma effektidan chiqib qolgani. La Masiyada bunaqa bo'lmasdi-ku degan savol. Ya'ni o'sha nechidir yoshgacha o'qish kerak edi, keyin u yerdan keyin katta futbolga borish kerak edi degan narsalar. Ya'ni bu ham qoidalar. Lekin bu qoidalar nima bo'ldi? Buzildi yoki bo'lmasa istisno sifatida chetga qaradi. Ya'ni bu yerda asosiy maqsad nimaga qaratilganda ana shu bolalarni oshirish. Xuddi shu holatda Lamin Yamal ham katta asosiy tarkibga qo'shilib qoldi. Endi hayotda ham xuddi shunday. Hech bir holat, vaziyat bir-biriga o'xshamaydi. Va xohlaysizmi yo'qmi, agar ommaga qo'shilib, ana shu qaysi toshga urilar ekanman deb hayot to'lqinlarida suzib boraveradigan bo'lsangiz, shu oqib boraveradigan bo'lsangiz, baribir bir kun ana shu vaqt tugaydi. Tasavvur qiling, mana shu 3 yildagi sizni qiynab kelayotgan muammolar bor va ana shu muammo hali ham qiynayotgan bo'ladigan bo'lsa, shu muammoni yechim topmas ekansiz, vaqtni uzaytirganingiz bilan muammo yechilib qolmaydi. Balki uning ta'sir doirasi, ya'ni ahamiyatli, ya'ni muhimlik darajasi so'nib boradi xolos. Muhimlik darajasi so'ngandan so'ng ushbu muammoni ma'lum bir muddatdan keyin yechganingizda umuman qizig'i ham farqi ham qolmaydi. Shu sababli nima qilish kerak degan savol qo'yamiz. Va hozir javob esa quyidagi sifatda qaraladi, ya'ni shaxsiy qaror qabul qilish, maqsadlarni aniq belgilash, ularni shu quyoshning nuridek ichini yorqin, ravshan ko'ra bilish va u tomonga qattiq irodali harakat bilan borish, ya'ni ularni amalga oshirish deb ayta olaman. Ya'ni qanday? Iroda deganda shu hammamizga ma'lum, shu o'zing uchun zararli bo'lgan narsalarni qilmaslik va foydali bo'lgan ishlarni amalga oshirish, davomiylikda amalga oshirish iroda sifatida qaralsa, endi shaxsiy qarorlar esa qanday bo'ladi? Shaxsiy qarorlar albatta omma qarorlardan boshqacharoq bo'ladi va bunda siz duch kelishingiz kerak bo'lgan eng katta kerak bo'ladigan emas, duch keladigan eng katta muammolaringizdan biri bu insonlar va odamlar. Nima uchun unaqa, nimaga bunaqa degan savollar juda ham ko'p bo'ladi va yana bitta lifehack yoki bo'lmasa misol, odamlarni o'zgartirganiga ko'ra inson o'zini o'zgartirgani juda ham foydali, o'zi uchun foydali bo'ladi. Insonlarni o'zgartirish iloji yo'q, ammo inson o'zini o'zgartirish imkoniyati bor. Agar
eski muammolar bilan qolaveradigan bo'lsangiz, eski muammolar mana shu yerda shu to'planib borgan sari ularni o'sha qilmasangiz amalga oshib ketadi va ularni deyarli yechgan taqdiringizda ham ulardan o'sha qanaqangi yechimni foydasini, dopaminini ola olmaysiz. Shu sababli qiyin bo'lsa-da, og'ir bo'lsa-da, o'sha foydali maqsadlaringizga yo'naltirilgan qilishingiz kerak bo'lgan rejadagi ishlarni amalga oshirib, maqsadga erishishni tavsiya qilaman. Va bunda shaxsiy javobgarlik ham juda muhim. Ya'ni shaxsiy javobgarlik shu shaxsiy qarorlar natijasida kelgan yetkazilgan zararlar yoki bo'lmasa buzilishlarni, ya'ni har xil o'sha ziyonlarni qoplashga qaratilgan javobgarlik desa ham bo'ladi. Ya'ni yetkazilgan zararlarni bo'yniga olish. Ya'ni o'zingiz qaror qabul qilasiz, deylik, ingliz tilini o'qish yoki nimadir qilish va u natijasida kelib chiqadigan qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu muammoni o'z bo'yniga olish, ya'ni boshqalardan ko'rish emas, balki o'zidan ko'rishni anglatadi. Xo'p, bugungi gapirmoqchi bo'lganlarim shular. Shu $1 million xatolar degan kitobni o'qib chiqishni tavsiya qilaman. O'zim ikkinchi marta o'qiyapman hozirda va bugungi kun ham juda ham ajoyib o'tyapti. Shunaqa gaplar. Sog' bo'ling,